Endi uyda o'tirib biz har tomonlama xariyerlardan rakus chiqarib sizlarga. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Hamrakulov Murolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hozirgi ochadigan mavzuimiz bu ozgina skandalli mavzular yopildi va bir necha kun o'tdi bu narsadan. Men atay kutgan edim. To'g'risi, shubi ko'p blogerlar yo'lsam ko'p odamlar, ya'ni obunachilarim, meni tomoshabinlarim bu hype mavzuda sen hypanuch qilyapsan deyishmasin deb bir necha kunlar kutdik va hozir o'sha kun keldi. Ya'ni blogerlar mavzusini ozgina ochaman. Videorolikni nomidan ham bilib olgan bo'lsangiz yoki obloshkasidan bayroqni haqorat qilgan qiz va bir necha kunlar oldin Amir Temurni tavallud ayyomi bo'lib o'tdi va o'sha kunlar paytida blogerlarni 15 sutkaga qamashganini ham barchamiz bilamiz va guvoh bo'lganmiz. O'sha videorolikni bir qo'yib bersam. Amir Temurdoda, qachon bizdan koronavirus ketadi? Siz eting, siz ko'p narsalar bilasiz. Mana eting menga shuni. Qachon koronavirus ketadi? Qachon ketadi? Mamo ikkitasini ko'rdim. Bo'ldi, boshqa hech kim yo'q boshqa ko'chada. Qachon koronavirus ketadi? Salom guruhdagilar, qalaysizlar, qanaqasizlar? Mana biz karantinda eplab ko'chada yuramiz bilamanlar. Qalaysizlar o'zingizlar, qora ko'zingizlar, tashab ketmayaptimi yurgan yigitingizlar, qizingizlar? Tugadi. Va oradan bir necha soatlar o'tib, u blogerlarni ushlashdi, ya'ni Instagram tarmog'iga qo'yilgandan keyin Zo'r TV kanalida 25 soat ko'rsatuvida bu blogerlarning yuzi ochildi va bir necha telekanallar ham blogerlarni 15 sutkaga qamashyapti deya blogger so'zi oddiy qilib aytganda butun xalqqa yomon ko'rina boshlandi. Shuni biz oldini olgan holatda Uzbom TV kanali hozirgi kunda 500 mingta obunachisiga ega bo'lgan kanal sizlarga o'zini fikrini olib chiqdi va shu orada blogger so'zini ozgina bo'lsa ham himoya qiladi. Bemalol joylashib o'tiring, qani unda biz ketdik. Men sizlarga o'sha 3 bizni qahramon blogerlarni tanishtirib o'tsam, endi bularni tanishtirishni kerak yo'q, chunki biz 1 yil oldingi, ya'ni bayroqni haqorat qilgan qiz blogger videoroligiga ozgina nazar solib qo'ysak. Ustiga o'tirsa bo'ladi, ona. Mana shaharda yurib, tashab ketmayaptimi yurgan yigitingizlar, qizingizlar? Совпадение, не думаю. Mana ko'rib turibsiz, o'sha videorolikdagi yigitlar bu videorolikdagi yigitlar bilan o'xshash. Yomonsam bir xil o'sha insonlar. Bayroqni haqorat qilib qo'ygan qizni videosi tarqab ketganidan so'ng Telegram tarmoqlarida san'atkorlar ham uni tanqid qilishgan. Nafaqat san'atkorlar, davlat rahbarlari ham uni chaqirib, kerakli jarimalarni solib, tanbeh berib qo'yishgan. Undan keyin u insonlar yo'qolib ketganida oradan mana 1 yil o'tib, koronavirus balosi bizni hozirgi kunda eshigimizni taqillatib turgan paytda har bir eshikni Alloh o'zi saqlasin shu orada bizni o'sha yana qo'shtirnoq ichidagi blogerlar Amir Temur xiyobonida, ya'ni o'sha haykalining yonida videorolik tasmasini olishadi. Ular o'zlari uchun olishadi, lekin o'sha qiz blogger Instagram tarmog'iga u videorolikni yuklab o'zlarini tinchlik, osoyishtalikni ta'minlayotgan ichki ishlar xodimlari, harbiylar, shifokorlar sog'lig'i, hayotini xavf ostida qoldirib, zarurat yuzasidan ishga borib kelayotgan xalq xizmatidagilar, oilasi bilan sabr toqat ila uyida o'tirgan yurtdoshlarimizni ko'rishimiz mumkin. O'zlaridan qahramon yasayotgan ijtimoiy tarmoqlar orqali jamoatchilikni e'tiborini tortish uchun ko'ngliga kelgan ishni qilayotganlar haqida esa afsuski bunday deya olmaymiz. Bugun barchamiz birlashib virus tarqalishining oldini olishga ko'makchi bo'laylik. Foydamiz tegishiga ko'zimiz yetmasa, unda uyda o'tirib, zararimiz ham yetmasligi uchun harakat qilaylik. Shundagina yuqoridagi singari holatlar takrorlanmaydi. Karantin muddati qisqa vaqtda o'tishiga erisha olamiz. Lekin telekanal hozirgi kunda blogerlar 15 sutkaga qamaldi, hozirgi kunda blogerlar ramkadan chiqib ketyapti degan gaplari mutlaq bundan mustasno. Nimaga deb savol berishingiz mumkin. Men sizlarga hozir O'zbekiston Respublikasida sidqidildan xizmat qilayotgan blogerlarni aytib berishimni keragi yo'q, chunki ularni sizlar taniysizlar. Shuhrat Musayev, Nasim Xolov, Oybek Rayimberdiyev, Anvar Oxunov va vahokazo, ya'ni mahalla.com oddiy misol, Komil Vlog, ularni sanab bo'lmaydi. Ular shunchalik ko'p xalqni ichida xizmat qilayotganlar, lekin ular haqida telekanal bir og'iz ham aytib qo'ygani yo'q. Hozirgi kunda o'sha blogerlar sizni maqtashingizga loyiq.
Sizni faxrlanishingizga loyiq blogerlar bor. Lekin bir necha blogerlar ozgina bitta joyda xato ish qilib qo'ysa bo'ldi, sirazi blogerlar oq qildi, blogerlar ko'k qildi degan xabarlar hozirda tez tarqab ketadi. Lekin hozirgi kunda bir bloger bittasini muammosini yechib bersa, yo'lsa ham xalq uchun jonini bersa, yordam qilsa, mana hozirgi kunda karantinda tinmay ishlashyapti hozirgi blogerlar. Qo'ldan kelgancha xabarlar beryapti. Telekanalni ko'rmay qo'ygan bizni tomoshabinlar bor. Ular bizni ko'rib xabarlardan boxabar bo'lishadi. Albatta, Abisaniyada o'zimni xabarli kanalimni ham qoldiraman, agarda sizga qiziq bo'lsa. Shu gaplarimga qo'shilasizmi? Telekanal har doimgidek Rossiya Federatsiyasini ko'rsatuvlardan plagiat qilgandan ko'ra, siz ko'rganmisiz? Sizni tanigan 10 ta blogerlaringizni telekanal to'plab bitta joyga o'tkazib ko'rsatuv qilganini. Siz ko'rganmisiz blogerlarni telekanal chatpe cholganini? Menimcha yo'q. Siz ko'rmagansiz, chunki bu narsa bo'lmagan ham. Chunki telekanallarda soqol bilan qo'yishmaydi. Deyarli 70% O'zbekiston Respublikasidagi siz tanigan blogerlarning soqoli bor. Shuning uchun hozirgi kunda telekanallar menimcha chaqirmayapti. Shaxsan bu meni fikrim. Endi fikr bildirishda o'zim aytib o'taman. Lekin o'sha blogerlarga men o'zimni murojaatim bloger nomini yerga urmang, chunki bayroqni haqorat qilgan qizdagi o'sha personajlar hozirgi kunda Amir Temur videorolikida ham o'sha personajlar. Adashmasam, o'zmirmi deykin. Ismi to'g'risi esimda yo'q. Ну, qo'shiq aytardi, hozir men qo'shig'ini qo'yib bersam. Siz bo'ladi-ku. Bilasmi, bularni kimligini, ota-onasi kimligini bilasmi? Mana o'sha blogerlar Instagram tarmog'ida ko'pincha, lekin YouTube tarmog'ida popularni emas. O'ziga yarasha obunachilari, o'ziga yarasha muxlislari bor, lekin hozir ular 15 sutkaga qamalishgan. Albatta, chiqqanidan keyin bu videorolikni ko'rishadi va xafa bo'lishmaydi degan umiddaman, chunki men o'sha paytda olsam bo'lardi bu narsani, lekin bu hype ozgina to'xtagandan keyin men telekanalga murojaatim. Ya'ni har doimgidek kim yomon, blogerlar yomon bo'lib qolmasin. Tanqid qilganiga Otabekni 15 sutkaga qamashgan edi. Mana Otabek ham chiqib hozirgi kunda O'zbekistonda, ya'ni vodiyda o'z ijodini davom etkazmoqda. Andijon viloyatidagi bloger edi. Uncha ham ko'p auditoriyasi yo'q, ko'pincha Facebook tarmog'ida o'zini faoliyatini olib borardi. Shunaqa azizlar, hozirgi kunda 500,000-1 millionga yaqin obunachisi bor blogerlar bor, lekin telekanalda haligacha ko'ringani yo'q. O'ylaymanki, balkim biror bir o'sha telekanal rahbarlari blogerlarga ham ozgina yaxshi tomonlama nazar solishadi. Bu videorolikimiz shulardan iborat edi. Men har bitta hozirgi kunda o'zbek blogerlari qilayotgan ishlardan faxrlanaman. Sizchi? Siz kommentariyada o'zingizni fikringizni yozib qoldiring. Hozirda biz uyda bo'lishimizga qaramasdan siz uchun xizmatda, siz uchun ishdamiz, chunki bizning ishimiz shu xalq xizmatida. Agarda zerikkan bo'lsangiz, bizni videoroliklarni ko'rmagan bo'lsangiz, kirib bemalol ko'rib chiqib ketishingiz mumkin azizlar. Kanalimga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmachasini bosish esdan chiqmasin. Chunki agar qo'ng'iroq tugmachasini bossangiz, har bitta videoroliklardan birinchi bo'lib xabar bo'lasiz. Agar kommentariyada smayliklarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, bilasiz, har xil smayliklar bor. Mana agarda ko'rmagan bo'lsangiz, shunaqa smayliklarni kommentariyada yozmoqchi bo'lsangiz, sponsorovать knopkaga bossangiz, atiga 59 rublga siz shunday smayliklarni bir oyga sotib olishingiz mumkin. Bu albatta xohlovchilarga, hech kimni majburlamayman. Shunaqa gaplar, sizlar bilan Kamina Hamrakulov Murolim. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling. Mehribonim onajon musofir yurtda bugun sog'indim sizni yomon sog'inganda yig'lamay sog'omon ishlayapman issiq nonlaringiz emas bu xonkani ishlayapman musofirning qadrini musofir bo'lgan bilarkan gohida ishlan bezib uyda keting kelarkan lekin iloj qancha ishlash uchun kelganman sizlar uchun onajon bu kecha ishlayman qornim to'q kiyimim toza xavotir olmang ona bu dunyoda men uchun faqat siz yagona ukalarim sog'indim onajonim sog'indim bugun suratlar bilan o'zimcha bir ovundim tez orada boraman uy joylarimiz bitsin xonadonimizdan ona yo'qchilik nari ketsin o'g'lingiz ulg'ay Sıkılmayın kursan bo'ling doim duo qilasiz Duolaringiz sabab işlerim yaxshi bugün Hayolimdan chiqmaysiz eslayman sizni har kun Onajon o'zingiz
bizni asrang menga hali keraksiz. Har kun xudodan so'rayman hali 100 yosh ko'rasiz. Musofir qadrini musofir bo'lsang bilasan. Musofir bo'lsang gar oilani qadriga yetasan. Bir xonada 15 kishi yotsang bilasan. Keyin oson tutmang musofirga musofir bo'lish ham qiyin. Bugun musofirni dardini yozib chiqardim. Musofir bo'lmaguncha kim tushunadi uni dardan. Ishladim tinim bilmay sog'inch qiynasa hamda varog'im bilan urushaman menga bo'lardi.